Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qaytib borsa, o'sha xonadondagilar ustidan kulishmaydimi? Gulshirin ming bir savol ichida chorasiz qoldi. Ertasiga yakshanba edi. Shu kuni dadasi ham uyda bo'ladi. Gulshirin dadasi yaxshi ko'radigan no'xatli palovni damlab qo'yib, achchiq-chuchuk tayyorlayotgan edi. Sarvar bobosi bilan nimadir yasayotgandi. Kichik Madina pildiragancha Mavludaning xonasiga kirib ketdi. Birozdan keyin "Nima qilib qo'yding tirrancha?" degan ovozi ortidan Madinaning chirillagani eshitildi. Gulshirin nima bo'lganini anglab ulgurmasidan yuziga qizil bo'yoq surtilgan Madina chiqib keldi. Ortidan o'qdek otilib Mavluda chiqdi. Uning qo'lida yarmi singan lab bo'yog'i bor edi. "Nima qilib qo'yding tirrancha?" bolaning ustiga bostirib keldi u. Madina battar qo'rqib yig'isi avjiga chiqdi. Buning qancha turishini bilasanmi? Mavluda qo'lidagi lab bo'yog'ini qizaloqqa qarab otdi. Buning puliga senga o'xshagan churvaqani bir yil boqsa bo'ladi. Essizgina eng yaxshi ko'rgan lab bo'yog'im edi-ya. Nima bo'ldi opa? Gulshirin yuragi qinidan chiqqudek bo'lib yugurdi. Eng yaxshi ko'rgan lab bo'yog'imni aft basharasiga surtib sindiribdi. Bola emas, balo bular. Mavluda qizchani siltab yubordi. Madina kuchli zarbdan yiqildi. Yuzi qattiq urilgani uchun burni qonadi. Shu voqea ustiga Sobir aka kelib qoldi. Nega bolamni urasiz? Gulshirin qizini bag'riga bosdi. Uning o'zi boladan battar ahvolda edi. Eplasang to'g'ri bildingmi? Mavluda endi unga qarab bopilladi. Senlarning dastingdan kun bormi o'zi? Ana shunday ipsizliging uchun ering boshqasini topib olgan. Ovozingni o'chir. Sobir aka Mavludaning ustiga bostirib keldi. Urmoqchi bo'lgandek qo'lini dast ko'tardi. Urmoqchimisiz? Mana uring. Shular kelgandan buyon menga kun yo'q bu uyda. Yo shularingiz tursin yo men turay. Yo'q, men ketaman. Bari bir ko'z ochirgani qo'ymaydi bular. Mavluda uvoz solib ichkariga kirib ketdi. Birozdan keyin boshqa kiyim kiyib, sumkasini ko'targancha darvoza tomon ildamladi. Dada, to'xtating, opacham ketib qolyapti. Gulshirin ko'zida yosh bilan otasiga qaradi. Ketsa ketaversin. Sobir aka jahl bilan sigaret tutatdi. Mavluda ketdi. Ortidan bu xonadondagilar yuragida g'ashlik solib ketdi. Damlangan osh damlangancha qolaverdi. Hammaning kayfiyati buzilgan. Ishtahasi bo'g'ilgan edi. Gulshirin yig'lab-yig'lab bag'rida uxlab qolgan qizini ichkariga olib kirib o'ringa yotqizdi. Qizaloq uyqusida ham xursina, qattiq qo'rqqanidanmi, yelkalari titrardi. Gulshirin qizining mayin sochlarini silarkan o'ksib-o'ksib yig'ladi. Tashqariga chiqqanida dadasi boshini kaftlari orasiga olgancha o'yga cho'mgan o'g'li hovli burchagidagi daraxt ostida qo'nishibgina o'tirardi. Yelkalari silkinayotganidan Gulshirin bildiki, Sarvar yig'layapti. Ularga qarab Gulshirinning yuragi battar ezildi. "Dada, osh suzib beray." Ovozi o'ziga zo'rg'a eshitildi. Sobir aka kerakmas degandek bosh chayqadi. Gulshirin o'g'lini chaqirishga bir necha marta og'iz juftladi. Ammo Sarvarning ko'zi onasiga tushdi deguncha nigohlarini olib qochaverdi. Juvonning yuragi simmilladi. Shu ginalarni qiynab qo'ydim. Ertasiga ham, indiniga ham Sobir aka ishdan ichib keldi. Onasiga kirib ketgancha qaytib chiqmaydi. Hatto Gulshirin damlab bergan choy ham biror piyola ichilmaydi. Gulshirin tushundiki, dadasi Mavludaning ketib qolganiga qayg'uryapti. Axir erkak kishi bu yoshda xotiniga juda bog'lanib qoladi. Yaxshimi, yomonmi? Dadasi o'sha ayolga suyanib qolgan. Sobir aka ertalab ishga otlanayotganida Gulshirin ham bolalari bilan kiyinib tayyor bo'lib turgandi. "Dada, biz ketyapmiz." Ko'zlarini yerdan ko'tara olmadi Gulshirin. Go'yo ayb ish qilgandek. Qayoqqa? Qizining qayerga ketayotganini yaxshi bilsa-da boshqa gap topolmay so'radi Sobir aka. Uyga bolalar qiynalib ketishdi. Faqat o'zimni o'ylab ularni qiynab qo'yibman. Keyin
sizni ham qiynab qo'ydim. Men bo'lmaganimda Mavluda opam ketib qolmasdi. Meni kechiring dada. Sobir akaning ko'ziga yosh keldi. Yakkayu yagona qizi, erining kiyonati, xo'rlashiga chidolmay, ota uyiga panoh istab kelgan dilbandi, o'zi tug'ilib o'sgan uyiga sig'mayapti. Yo'q, sen meni kechir qizim. Gulshirinni bag'riga bosdi ota. Ota bo'lib seni himoya qila olmaganim uchun kechir. Onang bo'lganda hayoting boshqacha bo'lardi balki. U o'kirab yig'lab yubormaslik uchun labini qattiq tishladi. Lekin qaytishga qaror qilib to'g'ri ish qilibsan. Bolalar otasiz o'smasin. Ering ham bir kuni xatosini tushunib qolar. Ota bola bir muddat bir-birini bag'riga bosgancha turib qolishdi. Gulshirin dadasining issiq bag'ridan ayrilgisi kelmasdi. Otasi uni bag'riga bosmaganiga qancha yillar bo'lib ketdi. Qizaloqlik davrida otasi uni tizzasiga o'tirgizib erkalardi. Yoshi ulg'ayavergach, onasi bu erkaliklarga chek qo'ydi. Qiz bola 7 yoshdan o'tgandan keyin otasi va akasining tizzasida o'tirishi mumkin emas. Keyinchalik bu gaplarni qizim xayoliy bo'lib ulg'aysin, o'z otasi va akasidan tortingan qiz begonalar oldida o'zini erkin tutmaydi, iboli bo'ladi degan ma'noda aytganini tushundi. Ammo hozir o'sha taqiqlarni butkul unutgan, otasining bag'riga singib, olis bolaligiga qaytgandek bo'ldi. Qani bolalar, tezroq mashinaga chiqinglar. Ko'z yoshlarini artib, bolalariga yuzlandi Gulshirin. Uyga ketamiz. Boyadan buyon onasi nega ko'chalik kiyimlarini kiygizib qo'yganligini tushunolmayotgan bolalar quvonchdan qiyqirib yuborishdi. 3 yoshli Madinaginasi akasini quchoqlab olgan, nuqul uyga, dadamga boramiz derdi. Gulshirinning yuragi ezildi. Dadamga boramiz. Dadangchi, sizlarni biror marta esladimi? Sizlarni sog'indimi? Men-ku unga kerak emas ekanman. Nega bolalarini yo'qlab kelmadi? Ammo bu savollarni hech qachon oshkor ayta olmaydi. Og'liqli bu savollar yuragini kuydirsa-da, ularni yuragiga ko'madi. Gulshirin ketganidan buyon ro'zg'or ham, nevarasi Sevinchga qarash ham, o'ziga qolib ketgan Xolida xola qizaloqning injiqligiga chidolmay, bosh og'riq dori ichib o'tirgandi. Darvozaxonada bolalarning ovozini eshitib, o'zicha qo'shnining bolalari Sarvarni chaqirib kelgan bo'lsa kerak deb o'yladi. Murodjon, Sarvar o'rtog'ing hali kelgani yo'q bolam. Ochiq deraza osha ovoz berdi u. Gapini tugatar tugatmas, ostonada Sarvar bilan Madina ko'rindi. Ularning ortidan iymanibgina Gulshirin kirdi. Bo'jon, biz keldik. Qiyqirib o'zlarini Xolida xolaning bag'riga otishdi bolalar. Voy o'zim o'rgulay asarlarimda. Nevaralarini quchog'iga oldi Xolida xola. Sog'inib qoldim-ku sizlarni. Meni tashlab qayerga ketib qoldilaring? Biz bobomnikiga bordik. Bechirladi Madina. Sizni judayam sog'indim, buvijon. Sarvar buvisining yuziga yuzini bosdi. Uyimizni ham sog'indim. Ha, endi bolam, o'zing tug'ilib o'sgan uyni sog'inasan-da. Bejizga o'z uyim, o'lan to'shagim demaganda. Begona uyning part to'shagidan o'z uyingning somon to'shagi afzal. Xolida xola bu gaplarni nevarasiga aytayotgan bo'lsa-da, aslida ular o'ziga qaratilganini Gulshirin juda yaxshi anglab turardi. Xolida xola o'zini nevaralari bilan andarmon qilib ko'rsatar, eshik oldidagi kelinini ko'rmaganlikka olayotgandi. Assalomu alaykum oyijon. Gulshirin qaynonasi tomon yaqinlashdi. Hozirgina nevaralarini yalab yulqab turgan Xolida xolaning qoshlari chimirildi. Va alaykum assalom, dedi istar istamas. Biz keldik. Nima deyishni bilmay shu so'z uchdi Gulshirinning og'zidan. Kelasiz-da, kelmay qayoqqa ham borardingiz, dedi achitib Xolida xola. Qaytib kiradigan eshigingni qattiq yopma deb bekorga aytishmagan. O'rtaga noqulay sukut tushdi. Gulshirin bir muddat nima qilishni bilmay qoldi. Men kiyimlarimni almashtirib chiqay, keyin tushlikka biror nima qilaman. Qanday ovqat tayyorlay oyijon? Og'izga yoqadigan biror nima qila qoling. Ha, aytgancha
ovqatni qozonga solib qo'yib, hovlini supurib sidiring. Ancha bo'ldi supurga tegmaganiga. Xo'p bo'ladi oyijon. Gulshirin chiqib ketgach, Xolida xola yengil nafas oldi. Bir tarafdan nevaralarini yana bag'riga bosganidan bo'lsa, ikkinchi tomondan ro'zg'or yumushlarini qiladigan odam topilganidan edi.